Narsalaringiz qish kelibsizlar. Ayrim sabablarga ko'ra ozgina kech qolib ketib qoldik. Sulton aka baxtli bo'ling. Ilohim, vaqtlar o'tib farzandlaringizni sunnat to'ylarida, beshik to'ylarida kelib, mana shunaqa chiroyli davrada xizmat qilish yana qurbon nasib qilsin. Hammalaringizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandman. Ilohim doimo sog'-salomat bo'lsin, to'y boshchilariga to'ylar muborak bo'lsin deb qolamiz. Sağ olunlar, endi özümüz 2 ağız, 2 dana icadımızda boşluklarda ayıtıp dağlası bir gün gibi çıralı bir otuzlarımız. Sağ olunlar, bu dana gibi baktığı bu ne? Baktığı hemen, rahmet.
bo'lmasin.
Kömüp koyganman, qorishganman,
arzuga qo'shib ko'chsin qazi ko'mib qo'yganman arzim tinglar sultonim bo'lar ijrosina qarorim bilan arzim tinglar sultonim bilan ijrosina qarorim bilan ora atalmish hamkorim bilan ko'chsin qazi qo'yganman ora atalmish hamkorim bilan ko'chsin qazi ko'mib qo'ygan mayxonada sarxush ichibmay nola qilib bag'rim ezarmay boshim yetmay bugunim yaratmay ko'chsin qazi ko'mib qo'yganman Thank you.